Birovlarni tug'ilgan kuni bilan tabriklasak bo'ladimi? Tug'ilgan kunni o'zini nishonlash joiz bo'lmasa, u bilan tabriklash haqida gap bo'lishi ham mumkin emas. Odatda kimdir ma'lum bir kunda tug'ilsa, Alloh subhanahu va taolo uning umrini belgilab qo'ygan bo'ladi. Aslida kishini tug'ilgan kuni kirganida umri yana 1 yilga qisqargan bo'ladi. Xo'sh, buni bayram qilish kerakmi yoki xafa bo'lish kerakmi? Shuning uchun kimnidir 20 ga kirgani bilan yoki 30 ga kirgani bilan tabriklash mantiqsizlikdir. Aslida u qabriga yanada yaqinlashgan bo'ladi. Demak, nima bo'lishidan qat'iy nazar tug'ilgan kunni nishonlash mumkin emas. Hatto islomiy amallar bilan bo'lsa ham nishonlash joiz emas. Yuqorida aytib o'tganimdek, bugungi kundagi ko'pgina tug'ilgan kun kechalari musiqa, raqs kabi harom amallardan iborat bo'lgani bois, meni musulmon birodarlar va opa-singillarimizga maslahatim, bolalarni bu kabi islomga zid bo'lgan, Qur'on va sunnat ta'limotiga zid bo'lgan madaniyatlardan saqlashingizni so'rab qolaman.